Hammaga salom. Guinness rekordlar kitobining eshiklari hamma uchun birdek ochiq. Faqatgina o'zingizda qobiliyat hamda bunga xohish bo'lsa bo'lgani. Guinness kitoblarga nafaqat insonlar, balki hayvonlar ham kirishga haqli. Skateboardda ucha oladigan it haqida eshitganmisiz? Ko'z terlari orqali 400 kg li mashinani torta olasizmi? Bugungi videoda Guinnessning 10 eng ajoyib rekordlari haqida bilib olasiz. Undan oldin esa kanalimiz rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shing. Like hamda obuna tugmachasini bosib qo'ying. Demak, boshladik. Guinnessning rekordlar kitobiga nafaqat odamlar, balki hayvonlar ham kirishga haqli. Masalan, 2011-yilda dunyodagi eng qalin mushuklar oilasi paydo bo'ldi. Uzunligi 7 metr 67 santimetrli ilon kitobga kiritildi. Kitob 1955-yil paydo bo'lganidan beri turli xil rekordlar kitobdan joy oldi. Endi men sizga Peru davlatidagi Otto ismli buldog itni ko'rsatmoqchiman. U internet yulduzi hisoblanadi. Skateboardda bemalol ucha oladigan bu it 2015-yilda rekordlar kitobiga kirish uchun 30 inson oyoqlari orasidan o'tdi. Bu natija Otto yashaydigan Liman shahrida sodir bo'ldi. Felix Baumgartnerni dunyodagi eng tezkor va jasur odam desak, mubolag'a bo'lmaydi. U parashutchi atlet sifatida tanilgan. U Avstraliya armiyasida parashutdan sakrash bilan shug'ullangan. Felix bolaligidan parvozni yaxshi ko'rar edi. Keyinchalik butunlay orzusiga aylandi. U 8 marta jahon rekordini yutib olishga muvaffaq bo'lgan. 2012-yil 14-oktyabrda dunyo birinchi marta qanday qilib odam tovush to'sig'ini tashqi yordamsiz yengish mumkinligini ko'rdi. Bir necha soat ichida 8 milliondan ortiq odam ko'rgan tomoshada Baumgartner B tovushli to'siqni yengib o'tib, eng yuqori sakrashni amalga oshirgan birinchi kishi bo'ldi. Shuningdek, tezkor rekord qayd etdi. U 8969 metr balandlikdan sakray olgan. Wadlow tarixning eng bo'yi uzun insoni hisoblanadi. Guinnessning rekordlar kitobiga ilk marta eng bo'yi uzun inson sifatida kiritilganda u 20 yoshlarda bo'lgan. U tug'ilganida oddiy bolalardek tug'ilgan. Uning og'irligi 3 kg 80 g'ni tashkil etgan. Lekin undagi genetik o'zgarishlar hammani hayratga soladi. Va 5 yoshligida, ya'ni 1940-yilda uning bo'yi 1.62 sm edi. Uning ota-onasi ham o'rta bo'yli insonlar hisoblanishadi. U 5 yoshligidanoq 15-16 yoshli bolalar kiyimini kiyar edi. Uning 1955-yilda kitobga kiritilgan bo'yi 272 sm tashkil etadi. 4-chi ishtirokchimiz oldingi ishtirokchimizning butunlay teskarisi. Uning ismi Jyoti Amge. Payqaganingizdek, u Hindistonda tavallud topgan. Menimcha bu qizaloq rekordlar kitobining quvnoq hamda erkatoy a'zosi. U 1993-yilda tug'ilgan bo'lib, oddiy bolalardek o'sib ulg'aygan, toki noma'lum kasallik paydo bo'lmagunicha. Ha, uning organizmida kasallik borligini bilishadi va bu kasallik bo'yni o'sishdan to'xtatdi. O'shanda u 5 yoshda edi. Maktabga borganida u uchun maxsus parta bor edi. U faqat o'sha partada o'tira olardi. Uning bo'yi 61 sm, og'irligi esa 4.5 kg tashkil etadi. U sayyoramizdagi eng bo'yi past ayol. Bu akukaning qilayotgan ishlarini men sizlarga maslahat bermagan bo'lar edim, chunki bu juda xavfli o'yin hisoblanadi. Karamjit Singh va Kavaljit Singhlar rekordlar kitobiga kirish uchun ancha mehnat qilishgan ko'rinishadi. Sababi ular kokoslarni 60 sekundda yorishga erishdi. Agarda hech bo'lmaganda bitta kokosni urishni adashganda, menimcha ancha muammo bo'lardi. Ular nima uchun bunday ahmoqona ishlar qilgan deb o'ylamang, chunki Guinness rekordlar kitobiga kirish tarixda qolish hamda anchagina pul ham ishlab olish demakdir. Navbatdagi rekordchi bilyard ustasi bo'lgan va nom laqabi bilan tanilgan Florian Kochler. Kochler 1988-yil 10-iyulda tug'ilgan. 2019-yilda u Guinness rekordlar kitobiga 1 daqiqada 75 ta bilyard toshini tushirib rekord o'rnatgan. U yoshligidanoq bilyardga juda qiziqardi. Endi bu qiziqish uni dunyodagi eng zo'r bilyardchi bo'lishga o'rgatdi. Darren Taylor nomi bilan tanilgan bu erkak Guinness rekordlar kitobiga bir necha marotaba kira olgan. U Guinness rekordlar kitobiga 11.5 metr masofadan basseynga qorin bilan tashab rekord qo'ygan. Bu 4 etajli bino tepasidan degani. Ha do'stlar, rekordlar kitobiga shunday ahmoqona urinishlar bilan ham kirsa bo'ladi.
Qiziq shundagi, u sakragan basseynning 30 cm suv bilan to'ldirilganda xolos. U 11,5 metr masofadan pastga tomon sakraganda taxminan 30 tezlikda bo'lgan. Qoyil qolmasdan iloji yo'q. Chain Haltgren. Bu yigit ham rekordlar kitobidan bir necha bor joy olgan. Menimcha u hayotini pulga sotib olgan bo'lsa kerak. Chunki doim hayotini xavfsizga qo'yadigan o'yinlar qilib rekord o'rnatadi. Masalan, bir necha yil ilgari Benzepela yordamida og'zidagi olmani kesgan. O'tkir uzun hanjarni og'ziga oxirgacha sola olgan. Endi bu rekordga e'tibor bering. Uning oxirgi rekordi biroz emas, juda ham g'alati. U ko'z yonidagi teri bilan 400 kg keladigan mashinani torta oldi. Bunday rekordlar bilan kitobga kirish qanchalik to'g'ri? Bilmadim. Li Redman. O'zingiz ko'rib turganingizdek dunyodagi eng tirnoq uzun ayol. Bu avvaliga juda oddiy narsadan boshlandi. 1979-yilda u tirnoqlar o'sganda qanday ko'rinishda bo'lishiga qiziqib qoladi. Va shundan so'ng tirnoq olishni to'xtatadi. Bu rekord tez-tez yangilanib turiladi. Uning uzunligini bilishni xohlaysizmi? Jami tirnoqlarning uzunligi 8 metr 65 santimetrni tashkil etadi. Redmond bu natijaga erishish uchun 30 yil tirnoqlarini olmagan. Siz ham harakat qilib ko'rishni xohlaysizmi? Kommentariyada javobini kutib qolaman. Guinnessning rekordlar kitobiga bugungi kunda dunyodagi eng bo'yi uzun ayol deb Yekaterina Lizina kiritilgan. Lizina voleybol hamda basketbol o'ynashni juda ham yoqtiradi. Bo'yining uzunligi 206 santimetrni tashkil etadi. Uning har bitta oyog'ining uzunligi 132 santimetr bo'lganligi uchun ham ushim topishga qiynaladi. Lizinaning oyoq o'lchami 47, og'irligi esa 90 kg ni tashkil etadi. Guinness rekordlar kitobi mana shunday qiziqarli rekordlarga boy. Like hamda podpisatsiya knopkasini bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz, bu videoning ikkinchi qismini chiqarishga va'da beraman. Va bu videoda har bir rekord uchun qancha miqdorda pul berishlarini aytib o'taman. Hozircha esa, xayr do'stlar.